Inson xato qilg'uvchi. Yaxshi yomon kun odamni boshida albatta bo'ladi. Xohlaysanmi, xohlamaysanmi, u kunni albatta ko'rasan. Ba'zan shunday holat ham bo'ladi. Ana shu yaxshi do'stlardek yoningga kelib turishini o'zing xohlamay qolasan. Sababi shuni obro'siga meni soyam tushmasin, shunga meni yukim tushmasin deb o'zingni olib qochadigan paytlar keladi, ha, hoji? Bilasan-a uni? Ana o'shanday paytlarda dardingni aytay desang, bir ishonchli